Quyosh borki, hayot bor yerda. Bugun esa quyosh energiyasiga kelajak energiyasi degan ta'rif berilyapti. Ya'ni yer qaridagi uglevodorod zaxiralari kamayib borar ekan, insoniyat yana quyoshdan najot izlaydi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bugun yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik 2030 ikkinchi xalqaro sammitida so'zlagan nutqida ham biz quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurish bo'yicha yirik loyihalarni amalga oshirishni boshladik. Yaqin 10 yil davomida qayta tiklanadigan energiya manbalari ulushini 3 barobar ko'paytirishni maqsad qilganmiz. Bundan tashqari, mintaqamizning gidroenergetika sohasidagi ulkan salohiyatini ishga solishda qo'shni davlatlar bilan yaqindan hamkorlik qilyapmiz deya alohida ta'kidladi. Haqiqatan ham bugun mamlakatimizda muqobil energetikadan foydalanish bo'yicha yangi davr boshlandi deyishga asoslarimiz yetarli. Ya'ni davlatimiz rahbarining diqqat e'tibori va qat'iy nazorati ostida bo'lgan qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish jarayoni jadallashmoqda. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi sharhda ayni yo'nalishdagi amaliy sa'y-harakatlar va ularning natijalari xususida so'z boradi. Tahlillarimiz shuni ko'rsatdiki, oxirgi 4 yilda 3300 megavatt miqdorida yangi quvvatlar paydo bo'ldi va elektr energiya ishlab chiqarish hajmi 2016 yilga nisbatan qariyb 13% ga oshdi. 2021 yilda esa mamlakatimiz energiya ta'minotiga yana 1747 megavattga teng yangi quvvatlar qo'shiladi. Jumladan, yil oxirigacha O'zbekiston energetika tarmog'i uchun eksklyuziv hisoblangan loyihalar har birining quvvati 100 megavatt bo'lgan ikkita quyosh elektr stansiyasi ishga tushadi. Qayta tiklanuvchi energiya bo'yicha xalqaro agentligi hisobotiga ko'ra, quyosh elektr energiyasi hajmi 2020 yilda 120 gigavatga ortgan. Bu jahon bo'ylab qo'shilgan barcha yangi elektr quvvatlarining 40% deganidir. Tahlilchilarning fikricha, joriy yilda bu rekord yana yangilanadi. Umuman, global muqobil energiya bozorining hajmi 2030 yilga borib, 1.4 trillion dollarni tashkil etishi kutilayotgani ham tarmoqning ahamiyatini yanada oshiradi. Endi xorij tajribasiga e'tibor qaratsak, misol uchun, Xitoy quyosh energetikasi bo'yicha dunyodagi yetakchi davlatlardan biri. Ya'ni mamlakatda shu kungacha 535 gigavatt quvvatdagi yashil elektr stansiyalar ishga tushirilgan. Ko'hna qit'a energetikasi ham tobora yashillashib boryapti. Masalan, 2020 yilda Germaniyada elektr energiyasiga bo'lgan talabning 52% aynan quyosh stansiyalari tomonidan ta'minlandi. E'tiborlisi, mamlakat hududidagi bu turdagi elektr stansiyalari bir yil ichida deyarli 5 gigavatga ortdi. Yana bir qiziq ma'lumot. Berlin Senati tomonidan qabul qilingan hujjatga ko'ra, endilikda yangi binolarning tom qismiga albatta quyosh panellari o'rnatilishi zarur. Shvetsiyada esa yashil sertifikat tizimi joriy etilgan. Unga ko'ra, har bir megavatt elektr energiya ishlab chiqarilgan yashil elektr stansiyalar maxsus sertifikatni qo'lga kiritadi. Bu sertifikatlarni esa yirik sanoat korxonalari xarid qiladi. Tartibga ko'ra, sertifikatlar havoni ko'proq ifloslantiradigan korxonalarning faoliyatini davom ettirishi uchun muhim hujjat hisoblanadi. Avstraliya ham quyosh energetikasida yaxshi natijalarga erishmoqda. Oxirgi 3 yilda yashil qit'ada yashil energiya ishlab chiqarishni ta'minlovchi 18.3 gigavatt quvvat paydo bo'ldi. Mamlakat bu ko'rsatkichlar bilan cheklanib qolmoqchi emas. Xususan, ayni damda 1200 megavatt quvvatiga teng loyihaning qurilishiga kirishilgan. Eng qiziqarli jihati, bugungi kunda ko'mir ishlab chiqarishga ixtisoslashgan yirik kompaniyalar ham an'anaviy loyihalardan voz kechib, yashil energetika bozoriga qadam qo'ymoqda. 2019 yilda 670 million tonna ko'mir qazib olgan Xitoyning CN Energy kompaniyasi 2025 yilgacha 120 gigavatt quvvatiga ega bo'lgan quyosh hamda shamol elektr stansiyalarini ishga tushirmoqchi. Xuddi shunday Italiyaning neft va gazga ixtisoslashgan Eni Spa kompaniyasi umumiy quvvati 140 megavattga teng 3 ta quyosh elektr stansiyasini qurish ishlarini boshlaganini ma'lum qildi. Buning asosiy sabablaridan biri quyosh energetikasi allaqachon elektr energiya ishlab chiqarishda eng arzon shaklga aylanib ulgurdi. Masalan, Germaniyada yangi qurilayotgan stansiyalardan olingan energiya narxi bo'yicha quyosh stansiyalari orasida eng yaxshi ko'rsatkichga ega. Hisob-kitoblarga qaraganda, ko'mir yordamida 1 kilovatt energiya ishlab chiqarish narxi 8 sentga teng bo'lgan. Bu ko'rsatkich tabiiy gazda 9 sent, atomda 12 sentni tashkil etgan. Quyosh elektr stansiyalarida ishlab chiqarilgan 1 kilovatt energiyaning tan narxi 2-6 sent atrofida bo'lgan. O'zbekistonda ham 2030 yilga borib muqobil energiya manbalarining elektr energiya ishlab chiqarish umumiy hajmidagi ulushini 2 baravarga oshirish, ya'ni 26% ga yetkazish maqsad qilingan. Rejaga ko'ra, 10 yil ichida umumiy quvvati 5000 megavatt bo'lgan quyosh, 3000 megavattli shamol elektr stansiyalari quriladi. Albatta, bu yo'nalishda amalga oshirilayotgan va ishlab chiqilayotgan yirik loyihalar bilan bu maqsadga erishish yanada tezlashadi. 2021 yilda dastlabki loyihalar har birining quvvati 100 megavattga teng 520 million kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqarish imkonini beruvchi ikkita quyosh elektr stansiyalari ishga tushiriladi. Bu loyihalar tom ma'noda O'zbekiston energetikasi uchun tarixiy voqelik. Zero shu kungacha 100 megavatt quvvatidagi yashil loyihalarga qo'l urilmagan.
2021 yılda O'zbekiston tarixida birinchi marotaba yirik quyosh elektr stansiyalari bo'yicha loyihalar ishga tushish rejalashtirilgan. Biri Navoiy viloyatida Masdar kompaniyasi bilan hamkorlikda va biri Samarqand viloyatida Fransiyaning Total Energy kompaniyasi bilan hamkorlikda. Loyihalarni iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan qanday afzalliklari bor? Ahamiyatli jihati shundaki, bugun kunga qadar O'zbekiston energetikasida sanoat ko'lamidagi quyosh elektr stansiyalari qurilmagan. Ushbu loyihalarni afzalligini davlat tashqi qarzini oshishiga olib kelmaydi. Xususiy investorlarga faqat yer maydonlari ajratilgan va ishlab chiqarilgan elektr energiyasining 25 yil davomida kafolatli sotilishiga demak davlat kafolat bergan. Va ahamiyatli jihatlardan yana biri shundaki, investor bu loyihani qurish jarayonida hozirgi kunda mavjud quyosh panellarining eng ilg'or texnologiyalarini joriy etishi majburiyatini o'zining bo'yniga olgan. Ham Nuroboddagi, ham Karmana tumanidagi amalga oshirilayotgan loyihamizdagi qo'llanilayotgan panellarimiz tracker tizimi qo'llanilgan, ya'ni quyosh nuriga qarab qishda, yozda harakatlanishi bor. Bundan tashqari yana quyosh nuri ikkita panel orasidan tushib yerga tushib aks etgan nurni ham o'ziga singdirib olib elektr energiyasini ishlab chiqaradi. Har bir gektar maydondan biz olishimiz mumkin bo'lgan elektr quvvatini miqdorini oshirib beradi. Biz mana shu ikkita loyiha bilan aslida O'zbekiston energetika tizimida yana bir sahifani ochishga erishdik. Bu ham bo'lsa davlat xususiy sherikligi. Shu kunlargacha bironta loyihani biz amalga oshirmagan edikki, to'laqonli xususiy investor hisobidan bo'lsin-u, biz faqat uni mahsulotini xarid qilaylik. Mana shu quyosh elektr stansiyalarini qurilishi ko'r-ko'rona shuni qurishimiz kerak, davr talabi, zamon talabi degan prinsipda amalga oshirilmayapti. Juda ko'p mamlakatlardan farqli o'laroq birinchi kundan shunday siyosatni olib bordikki, qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish uchun O'zbekiston davlati huquqiy bazani mukammal ravishda yaratib berishga tayyor. Lekin ishlab chiqaruvchiga qandaydir alohida imtiyozlar yoki qandaydir subsidiyalar berilishiga biz qarshimiz. Bu nimani berdi bizaga? Birinchidan, dunyoning eng yetakchi kompaniyalari bizni tanlovlarimizda, muzokaralarimizda qatnashdi. Ularga asosiy mezon nima? Mamlakatni uzoq muddatli strategiyasi borligiga, uzoq muddatda ham siyosiy jihatdan ham makroiqtisodiy jihatdan barqarorlik bo'lishiga ishonsa, yirik kompaniya doim keladi. Xohlagan tenderimizni ochib ko'rishimiz mumkin bizda. Dunyoni yetakchi kompaniyalarning barchasi qatnashdi. Ishtirok etyapti. Barchasi ishtirok etyapti. To'g'ri. Oxirgi 3 tenderimizni hammasini bitta kompaniya yutdi, Mazdar kompaniyasi yutdi. Lekin 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi o'rindan olgan kompaniyalarni ham qarasanglar, hammasi ham o'zini yo'nalishi bo'yicha dunyoning boshqa mamlakatlarida ham mana shu Mazdar kompaniyasi bilan bir-biri bilan raqobat qiladigan darajadagi kompaniyalar. Eng birinchi bo'lib ishga tushadigan Navoiy viloyatidagi 100 megavatli quyosh elektr stansiyasidan biz lavha tayyorlaganmiz. Hozir qurilish ishlari davom etayotgan ekan va sentyabr oyida adashmasam ishga tushish rejalashtirilyapti. Hozir o'sha lavhani tomosha qilsak-da suhbatimiz keyin davom ettirsak. Masdar muqobil energetika sohasida dunyodagi yetakchi kompaniyalardan biri. Hozirda mazkur kompaniya 30dan ortiq mamlakatlarda innovatsion loyihalar bilan ishtirok etmoqda. Ushbu loyihalarning ishlab chiqarish quvvati 11 gigavatni tashkil etadi. Shu kungacha kompaniya quyosh va shamol energetikasi loyihalariga 20 milliard dollarga yaqin sarmoya kiritgan. Navoiy viloyatining Karmana tumanida qurilayotgan 100 megavatt quvvatidagi quyosh elektr stansiyasida 260 million kilovatt-soat energiya ishlab chiqariladi. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda yangi quvvat 78.7 million metr kub gazni tejab qolish imkonini beradi. Masdar kompaniyasi tomonidan Navoiy viloyatining Karmana tumanida haqiqatda katta loyiha amalga oshirilyapti, ya'ni 100 megavatt quvvatga ega quyosh elektr stansiyasi. Agar taqqoslaydigan bo'lsak, siz guvoh bo'layotgan ushbu kichik quyosh elektr stansiyasi 6 sotik maydonda joylashgan. Navoiy viloyati Karmana tumanida barpo etilayotgan quyosh elektr stansiyasi esa 265 gektar hududni egallaydi va tasavvur qilish uchun ushbu hududga 380 ta futbol maydonini joylashtirish mumkin.
Fransiyaning Total Eren kompaniyasi. Kompaniya tomonidan shu kungacha 19 mamlakatda 100 ta loyiha amalga oshirilgan. Umumiy ishlab chiqarish quvvati 3,5 ming megavatga teng. Fransuz kompaniyasi shu kecha kunduzda Samarqand viloyatining Nurobod tumanida quvvati 100 megavat bo'lgan 260 million kilovat soat energiya ishlab chiqarish imkonini beruvchi quyosh elektr stansiyasini qurmoqda. Ushbu stansiya ham 78.7 million metr kub tabiiy gazni tejab qolishni ta'minlaydi. Innovatsion texnologiyalar va shu innovatsion texnologiyalarni qo'llagan holda biz yoqiladigan tabiiy zaxiralarimizni ham tejash imkoniyatiga ega bo'lamiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana shu jihatga biz e'tibor berishimiz kerak. Albatta. Oddiy hisob-kitoblar shuni ko'rsatyaptiki, 2030-yilga kelib elektr energiyasini ishlab chiqarish hajmini 1.9 barobarga oshirishimizga qaramasdan elektr stansiyalarda yoqiladigan yoqilg'i sarfini kamaytirishga erishamiz. Mana shu qo'shiladigan ishlab chiqarishni asosiy qismi mana shu qayta tiklanuvchi energiya manbalariga to'g'ri kelish. Bu ham yoqilg'i resurslarining tejalishiga hamda atrof tashqi muhit ekologiyaga salbiy ta'sirini keskin kamaytirishiga olib keladi. Energiyani ishlab chiqarish uchun sarflanishi kerak bo'lgan aslida, lekin hozirgi kunda tejalgan tabiiy gazni biz qiymati ancha yuqoriroq bo'lgan, yuqori likvidli, eksportbop yoki bo'lmasam ichki bozorga bugungi kunda import qilinayotgan mahsulotlarning o'rnini bosishga sun'iy tola bo'ladimi, har xil plastmassalar bo'ladimi yoki bo'lmasam yangi kimyoviy o'g'itlar bo'ladimi va hokazo bularni ishlab chiqarishimiz mumkin. Dunyodagi tendensiyaga hozir ahamiyat beradigan bo'lsak, Yevropa mamlakatlari, Amerika hammasi bitta strategiyani ko'zlamoqda. Sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan qay darajada foydalanildi? Oddiy bitta misol, mana sifti ko'ylagini ishlab chiqarishda biz mana shu paxtani qayta ishlashimizda sarflagan elektr energiyamizni qancha miqdori qayta tiklanuvchi energiya manbalariga to'g'ri keladi? Agar ma'lum bir miqdordan kam bo'lsa, Yevropa hozirgi kunda aytayapti, qo'shimcha soliqqa tortamiz deyapti. Ertaga yashil energiyadan foydalangan holda mana shu sanoat mahsuloti ishlab chiqarilgan degan sertifikatni berishimiz uchun biz muntazam ravishda mana shu quyosh, shamol, gidroelektr stansiyalarimizni quvvatini oshirib borishimiz kerak. Qanchalik biz bu energiyani ko'paytirsak, ularga yashil sertifikat bera olishimiz. Ertaga mana shu yashil energetikani o'z vaqtida rivojlantirmagan mamlakatlarni sanoat mahsulotlari juda tashqi bozorda sotilishi qiyin bo'ladi. Va biz buni hozirdan oldini olishimiz kerak. Bejizga biz oldimizga mana shu 25%lik, eng kamida 25%ga yetkazish kerak shart degan vazifani muhtaram prezidentimiz qo'ymaganlar, chunki O'zbekistonda ishlab chiqarilgan elektr energiyasining taxminan 25% aynan sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishga sarflanadi. Mana shunda biz yashil sertifikatni bera olishga qurbimiz ham yetadi, imkoniyatimiz ham yetadi. Har qanday kelib o'rganaman, tekshiraman degan tashkilot kelib oddiy hisob-kitoblar bilan o'z ko'zi bilan ko'rishi mumkin bo'ladi. Yana bir muhim jihat, investorlarning mamlakatimizda qayta tiklanadigan energiya manbalariga doir loyihalarni amalga oshirishga qiziqish ortib bormoqda. Tahlillarga e'tibor qiling. Quyosh elektr stansiyalari qurish bo'yicha e'lon qilingan dastlabki loyihalarga Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Hindiston, Janubiy Afrika, Rossiya, Ispaniya, Norvegiya va Fransiyaning 23 ta kompaniyasi qiziqish bildirgan edi. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida qurilishi rejalashtirilgan quyosh elektr stansiyasi loyihasiga 54 ta, Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on hamda Jizzax viloyatining G'allaorol tumanlarida barpo etiladigan yashil quvvatlar qurilishi uchun dunyoning 83 ta kompaniyasi ariza topshirdi. Bu esa tariflarni yanada past bo'lishini ta'minlaydi degani. Misol uchun Kattaqo'rg'on tumanidagi quyosh elektr stansiyasida ishlab chiqariladigan 1 kilovat soat elektr energiyasi uchun 1.791 sent tarif taklif etgan Masdar kompaniyasi tenderda g'olib bo'ldi. Xuddi shu kompaniya G'allaorol tumanida qurilishi rejalashtirilgan elektr stansiyasi uchun 1.823 sentlik tarif taklifi bilan g'olibga aylangan. Sherobod tumanida esa 200 megavatt quvvatidagi stansiya 1 kilovat soat elektr energiyasi uchun 1.10.000-8.045 sentlik tarif asosida quriladi. Samarqand viloyatida Kattaqo'rg'on tumanida Masdar kompaniyasi yutdi 1.79 sent taklif bilan. Lekin ana shu 1.79 sentni ichida ham bir qismi bu elektr energiyasini qiymat emas,
biz bu loyihalarni amalga oshirishda yana bir narsani ko'zda tutyapmiz. Investor ma'lum bir hududga kelib elektr stansiyasini qurish bilan kifoyalanmasligi kerak. Mana shu elektr stansiyasi uchun kerakli bo'lgan barcha infrastrukturani ham yaratish kerak. Aslida Kattaqo'rg'on tumanidagi tenderimizda sof elektr energiyasining narxini olib qaragan bo'lsak, 1.57% va bu nafaqat O'zbekiston, nafaqat Markaziy Osiyo uchun, bu dunyo uchun ham eng past ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Agar biz xaritani ko'z oldimizga keltirsak, aynan muqobil energiya manbalari bu uzoq hudud Sherobodda, uzoq hudud bo'lgan o'sha Kattaqo'rg'on tumani yoki Nurobod tumani hammasi markazdan olis hududlarda joylashgan joylarda tashkil etilyapti-da. Bu qo'shimcha infratuzilmani rivojlantirish va bir vaqt o'zida ishlab chiqarish obyektlarini ko'paytirish imkonini ham bersa kerak menimcha. Mana shunday rejalar ham bormi o'zi? Mana shunday quyosh yoki shamol elektr stansiyalarini joylashtirishda juda ko'p faktorlar inobatga olinadi. Bu nafaqat xorijiy ekspertlarni kelib quyosh elektr stansiyasini yoki shamol elektr stansiyasini qurish uchun mana shu maydoncha to'g'ri keladi degan gapi biz uchun kifoya emas. Biz uchun eng asosiy ko'rsatkich bu elektr stansiya faqat O'zbekiston energiya tizimiga emas, mana shu hududga nima beradi? Mana shu hudud uchun driver bo'lishi kerak. Oddiy misol, Sherobod tumani. U yerda bizda yuqori kuchlanishli 220 kilovoltli podstantsiyamiz ham yo'q, tarmoqlarimiz ham yo'q. Vaholanki, Sherobod tumanida qurilish materiallarini ishlab chiqarish klasterini juda ham rivojlantirish mumkin. Hozirgi kundagi to'siq bo'layotgan narsa nima? Biz yetarli miqdorda elektr energiyasini mana shu hududga yetkazib bera olmayapmiz. Stansiya ishga tushsa, yonida 220 kilovolt podstantsiyasi ham bo'lsa, ham markaziy tizim bilan bog'langan bo'lsa, barqaror va istalgan miqdorda elektr ta'minoti bo'ladi. Bu yerda keyin sement zavodlari deysizmi, yoki marmar tosh, granit tosh va hokazo rivojlantirish mumkin. Xuddi shunday Nurobod tumanida, xuddi shunday Kattaqo'rg'on tumanida. Sherzodga keling, hozir e'tiborimizni Namangan viloyatining 3 tumaniga qaratsak, ushbu hududda yangi barpo etilgan ko'p qavatli turar joyning tom qismiga quyosh panellari o'rnatilgan ekan va mahalliy aholi ushbu quyosh panellarida ishlab chiqarilayotgan elektr energiyadan foydalanayotgan ekan. Hozir ushbu lavhani tomosha qilsak-da, keyin yana suhbatimizni davom ettirsak. To'rtta ko'p qavatli uylarni ko'rib turibsiz, tom qismiga quyosh panellari o'rnatildi. 96 ta xonadon hozirda mana shu quyosh panellaridan foydalanmoqda. Har bir xonadon uchun 2 ta quyosh elektr paneli mo'ljallangan. Bu panellarning afzalligi har bir ta xonadon uchun 1 ta televizorga, 1 ta xolodilnikka, 10 ta energiya tejamkor yoritish chiroqlariga hamda telefonlarni quvvatlantirishga to'la ta'minlab bera oladi. Har bir xonadon uchun biz hisob kitob qilib chiqqanimizda 40% energiya tejamkorligiga erishildi. Chunki har bir xonadonda faqatgina eng katta talab televizorga, xolodilnikka hamda yoritishga talab etiladi. Shu talabni to'la qo'li qondirib bera oldi. Yuqori Chirchiq tumanida ishga tushiriladigan kichik quyosh stansiyasi ham yashil texnologiyalarning energiya ta'minotidagi ahamiyatini namoyon qiladi. Bir kunda o'rtacha 300 kilovatt elektr energiya ishlab chiqariladi bu yerda. Bu samara bera oldimi? Shu kungacha mana 15 ming kilovattdan oshiq elektr energiya ishlab chiqqan tahlillarni qomizi bu albatta o'zini samarasini beradi. Sababi birinchi navbatda bu 300 kilovatt elektr energiya ishlab chiqarish uchun joriy eksploatatsiya ta'mirlari yo'q, mana u ko'rib turibsiz, tan narxi pasayishiga olib keladi. Bu undan tashqari tabiiy yoqilg'i resurslarimizni tejab qolamiz. Tejab, albatta tejab qolamiz. Navoiyda, Jizzaxda, Samarqandda albatta 100 megavatt quvvatli fotoelektrostansiyalarning ishga tushishi bunaqa hali respublikamizda bo'lmagan. O'zim juda xursandman, mana 30 yilga yaqin sohada bunaqa jarayonlar hali bo'lmagan, bunaqa yangilanishlar. Juda tezlik bilan yangi texnologiyalar o'qirilishi bu juda ham katta jarayon bo'yapti. Prezidentimiz tomonidan bizga 2030 yilgacha qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ulushini kamida 25% yetkazish bo'yicha topshiriq berilgan. Navoiy viloyatining Karmana tumanida, Kattaqo'rg'on tumanida, G'allorol tumanida amalga oshirayotgan loyihalarimizni bu katta bir loyihalar zanjiri sifatida ko'rishimiz mumkin. Xalqaro moliya korporatsiyasi bilan hamkorlikda amalga oshiryapmiz. Mana shu xalqaro moliya korporatsiya bilan bugungi kungacha biz 540 megavatt quvvatga ega stansiyalar uchun investorlarni aniqlagan bo'lsak, yana 500 megavattga aniqlashimiz kerak. Buxoro viloyati Olot tumanida, Namangan Pop tumanida hamda Xorazm viloyatida Hazorasp tumanida
bor maydonchalarida biz tenderni shu yilning oxirigacha e'lon qilib, ajratilgan maydonlarni investorlarga ko'rsatishga xudo xohlasa muvaffaq bo'lamiz. Xuddi shunday Osiyo taraqqiyot banki bilan umumiy quvvati 1000 megavatlik loyihalarni amalga oshirishga kelishib olganmiz. Keyingi loyihamiz Qashqadaryo viloyatida tender e'lon qilishimizni rejalashtirganmiz. 3-ta 4-ta alternativ plashchatkalar tanlab olingan. Bu G'uzor tumanida ham bor, Muborak tumanida ham bor, Nishon tumanida ham bor. Tenderlarni shu yil oxirigacha e'lon qilishni rejalashtirganmiz. Bugun O'zbekiston yashil energetikasi o'ziga xos rivojlanish bosqichida. Bir tomondan texnologik jihatdan mamlakatimiz uchun yangi avlod elektr stansiyalari barpo bo'lmoqda. Boshqa tomondan quyosh elektr stansiyalarida ishlab chiqariluvchi energiya rekord darajada arzon narxda yetkazib beriladi. Qolaversa, ishga tushadigan yangi yashil energiya manbalari olis hududlarning iqtisodiy imkoniyatlarini yanada yaxshilashga turtki beradi.